bu dünyada çüşkünlük halatı çüşüp çıkmaya adam özü yok. Yani 3 yaş balada hem çüşkün halat buluşu mümkün. Bu adam da bana miyası tolmagan kunda, yok ki olgan kunda yaşayabdı bu depresiya. Siz fikirleriz olay, kalbiz, hareketleriz. Sende ama şu gel. Sende ama şu vakıya. Ozu korkuda, balan yem korkutadı. Sizin mahsulatiz, bana şu depresif balayız. Dünyanın sağlam kabul kımıydı, stres bilen kabul kılar. Dünya özgürüz için fikir özgürüz gerek. Omonat umrimizda zimiston va yorug' bekatlardan o'tib boramiz. Bekat tanlashda adashmaslik porloq kelajakka yetish demakdir. Aksar hollarda yutuqqa erishgan inson endi dam olaman deya to'xtab qolarkan. Omadga erisholmagan inson istiroblari unga katta kuch berarkan. U endi qat'iyat bilan albatta maqsadiga erishadi. Bugun tushkunlik bu so'nggi yo'lmi mavzusida psixoterapevt, psixolog Zebinso Ahmedova bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Depressiya bu klinik atama. Nima degani klinik atama degan? Bu shifokorlar qo'yadigan tashxis bu. Ya'ni kasallik bu. Xalqning orasida men tushkunlikka tushdim degan atama esa bu hammamiz yoshidan qat'i nazar irqidan, millatidan, kelib chiqishidan, boyligidan, iqtisodiy ahvolidan qat'iy nazar bir tushib chiqadigan holatni tushkunlik holati deb ataydi. Bu dunyoda tushkunlik holatiga tushib chiqmagan odam o'zi yo'q. O'sha tushkunlik holatini o'zida his qilmagan yoshni o'zi yo'q. Ya'ni 3 yosh bolada ham tushkun holat bo'lishi mumkin. Masalan, uni o'rtog'i 3 yoshli bolani o'rtog'idan o'yinchoqni olib qo'yganini mundoq qarasangiz, u tushkun holatda bo'ladi. Ammo tez chiqib ketadi. Xuddi shunaqa tushkunlik holati bu holat bu. Ya'ni inson tushkunlik holatiga tushadi, qachon tushadi? Hayotida bo'lib o'tayotgan voqea hodisaga qarab, men mana shu holatni yenga olmayman. Bu meni yakson qildi. Bu buni yengish uchun men ichki tashqi kuch topolmayapman. Men bundan xafa bo'ldim. Men buni kutmagandim. Degan mana shu hozirgi gaplarimni jamlanmas yig'ilib olib insonga bir marta mana shuni udar bersa, u odam xafa bo'ladi. Tushkunlikka tushadi va endi nima qilishim kerak degan holatga kiradi. Tushkunlik bir necha daqiqadan bir necha kunlarga, ba'zan esa bir necha haftaga cho'zilishi mumkin. Ammo kun davomida 24 soatning ichida doimiy ravishda va 2 hafta davom etgan tushkunlik kayfiyat bu depressiyaning belgisidir. Ya'ni biz depressiya deb tashxis qo'yishimiz uchun 3 ta katta shart bor. Birinchi shart tushkun kayfiyat mana shu kunni ko'p qismida 24 soat bo'lishi mumkin shart emas. 6 soat, 8 soat ko'p qismida va 2 hafta mobaynida bo'lsa, biz tushkun kayfiyat emas, tushkunlik holati emas, ojizlanib qopti emas, balki depressiya degan atamani qo'yishimiz mumkin. Ikkinchi simptomi depressiyaning ikkinchi simptomi inson hech narsadan zavqlanmay qo'yadi. Televizor ko'rgisi kelmaydi, bolalarga qaragisi kelmaydi, o'zi yaxshi ko'rgan ovqatni yegisi kelmaydi. Hech narsa insonga zavq bermay qo'yadi. Va uchinchi katta belgisi endi bu inson dam olmay qo'yadi. Uxlaydi, uyg'onsa dam olmagan, bir o'rtoqlari bilan to'yga boradi, to'ydan azoblanib borib, azoblanib qaytib keladi. O'rtoqlari bilan ishxonada ishlaydi, u ham azob beradi. Hech narsadan dam ololmay qoladi. Mana shu 3 ta katta kit deymiz biz, 3 ta katta simptomlar bor ekan, depressiya tashxisi qo'yiladi va depressiyaning yengil, o'rta va og'ir holatlari bor. Va yana 7 ta katta belgisi va yana 7 ta kichkina belgisi bor. Bu birinchisi. Ovqat yeyishni o'ta ham kamligi yoki ovqat yeyishni o'ta ham ko'payib ketganligi va ovqat yegandan umuman zavq ololmaslik. Undan keyingi belgisi uyquni yo'qligi, ya'ni uyqu yo'q bo'lib qoldi yoki shunaqa ko'p uxlayapti, ammo dam ololmaydi.
Undan keyingi belgisi. Men aybdorman. Men sabab bo'lib mana shu yomon ishlar bo'lib ketyapti deb o'zidan aybdorlik hissini paydo qilib olish. Undan keyingi belgisi dunyoga qarab, dunyo menga begonami, men dunyoga begonaman. Nimaga men dunyoning ichida yashamayman degan holat. O'z-o'zidan yig'lab olish. Va og'ir holatda aytaman, bu suicidal fikrlar. Ya'ni inson endi miyasida aylanayotgan o'zi kelajak menga kerakmi degan og'ir fikrga kelib qoladi. Nima qilish kerak? Birinchi o'rinda xalqimiz har bir yoshdagi inson mana shu depressiyani belgilarini bilar ekan, u keliniga, singlisiga, maktabdagi ustoziga, ustoz esa o'quvchisiga, qo'shni yonidagi hamkoriga, hamrohiga yordam berishni boshlaydi va insonlar bu kasallikdan chiqishni yengil, oson usullari bor ekanligini bunda bir necha mutaxassislar ishlasa, o'sha insonning hayoti rohatga yana aylanishi mumkinligini tushuntirib bera olishadi. Ya'ni xalqni biz ma'rifatga boy, ilmga boy qilishimiz bu bizning kuchimizdir. Albatta, mana qarang. Men mana shu turim mana, aytaylik, mana men mana shunday o'tirdim. Endi mana boshim ketdi. Kechagi kunda yashayapman. Men bugun kunda yo'qman. Mani kallam kechagi kun bilan yashayapti. Ya'ni bu kechagi kundagi xafagarchilik, bu kechagi kundagi qalb og'riqlari, birovlarni kechira olmaslik yoki qarang, men mana shunda yashayapman. Mana shu men taxtimman, mana shu baxtimman. Mana shu bugungi Alloh bergan 24 soat bu mening imkoniyatim. Lekin men mana bitta yashayapman, qarang. Ya'ni miyam oldinga yugurib ketgan. Ertaga yasha olamanmi? Bolalarim o'qishga kirarmikan? Men pul topganim yetarmikan? Umuman to'y qila olamanmikan? Umuman men ertagi kunda qariganimda nima bo'lar ekan? Ya'ni bu odamning mana miyasi tug'ilmagan kunda yoki o'lgan kunda yashayapti bu depressiya. Ya'ni siz buguningizda, bugungi nafasingizda yashamayapsiz. Mana aytaylik. Mana shu qog'ozni men nimagadir g'ijimladim. G'ijimladim. Aytaylik, bu kechagi kun. Tirikmi yo'qmi? Yo'q, o'lik. O'lik. Endi o'likni kesib oldim. O'likdan zarra, zarra, zarra kesib oldim-da. Endi mana bittiga qo'yib oldim. Mana bittiga qo'ydim. Mana bittiga qo'ydim. Mana bittiga qo'ydim. Nima bo'ldi? Yo'q, undan tashqari mana shu joylar teshik. Nimaga? O'lik-ku. O'lik. Sizning fikrlaringiz o'lik, qalbingiz harakatlaringiz va qo'lingizdagi shu o'lik narsani ushlab olgansiz bitta narsani. Mana. Qo'lingiz ham harakat. Ya'ni bu degani inson biror narsa qilishga umuman istak xohishi bo'lmaydi. Qalbi og'riveradi, og'riveradi. Miyasi esa anuk kechagi narsani eslaveradi, eslaveradi. Bu albatta depressiyaning belgisi. Ya'ni sizning tanangizda o'shanaqa bo'shliq paydo bo'ladi, kuchsizlik bu. Energiya yo'q, yashashga kuch yo'q. O'zingizni ko'tarib ola olmaysiz. Qalbingizda mana shuncha teshik bor. Nimaga? Endi qalbingizga haligi bo'lib o'tgan har xil voqeani xo'jayin qo'ygansiz. U sizni boshqaryapti. Ha, esingdami shukr. Esingdami shu gap? Esingdami shu voqea? Qalbingga qo'yib qabr qilib qo'yib olgan. Endi inson nima qiladi? Boradi o'sha qabristonga, qovlaydi, tur deydi. Men bilan gaplash deydi. Vaholanki qabriston aytadi, tinch qo'y qani deydi. Tinch qo'y desa, yo'q, men bilan gaplashasan deydi. Va inson o'sha kechagi kundagi rozi bo'lish kerak bo'lgan. Alloh nima degan? Rozi bo'l mendan degan. A biz rozi emasmiz, nimaga? Yo'q, ana o'laveramiz, o'laveramiz, o'laveramiz. Masalan, shu Qur'ondagi har bitta aytilgan gapga amal qilsak, biz zo'r yashar ekanmiz. Lekin biz nima qilamiz, aytaymi? Ertaga kunga yugurib ketamiz. Bo'lmasa-chi? Nima qilyapmiz? Folochiyamiz. Aytishadiki, folga borma, shirk bo'ladi. Ha, borish shart emas. Siz miyangizda shunaqa bo'lar, lekin yoki mana shunaqa voqea bo'lsa-chi degan fol fikr ochdingizmi? Siz o'sha fol fikrda bir qismiga aylandingiz, o'sha yerda o'z bashorat qilib o'tiribsiz. Tushunyapsizmi? A niyatdan chiqqan fikr esa sog'lom bo'ladi. Mana niyatingiz yaxshi niyat. U niyatingizga asoslanib fikrlasangiz,
Men yaxshiman deysiz. Alloh al-musavvir. Yaxshi odam zo'r yashaydi deysiz. Va sizga kuch qo'yiladi. Endi yaxshi bo'lmasa-chi? Keyin unaqa undan battar bo'lib qolsammikin? Mana faol fikrlarning ichida ertangi kunda yashayapsiz. Bu qo'rquv, bu dahmasa, bu nafrat, bu qatrash, bu ham depressiyani belgilar. Ya'ni depressiya sizni yaxshi yashashdan, namuncha bu dunyoni yaxshi yaratgan ekan-a, deyishdan uzoqlashtiradi. Masalan, aytaylik, bir uyni devori xomg'ishdan qilingan. Qanaqa qilib uni pishgan g'ish qilib kelasiz? Ya'ni bola katta bo'lar ekan, uni onasi ikki xil tarbiyalaydi. Bittasi depressiv tarbiya, ya'ni onani o'zi depressiyada-da, bolasiga shu yig'lab qaraydi. Shu hozir og'zi o'chsa-da, uxlab qolsa-da, mana yotsam-da, ya'ni onani o'zi depressiyada. Bolani nima bilan tarbiyalaydi? Depressiya bilan tarbiyalaydi. Ikkinchisi, endi onani o'zi qo'rquvda. O'zi qo'rquvda bolani ham qo'rqitadi. Jahl, asabiylik. O'zi 1 yosh bola. U bilmasdan turib bir narsani to'qvordi. Lekin 1 yosh bolani qo'li bilan bitta uradi, uchib tushadi. Va bolani qo'rquvga, hayotdan qo'rqishga tarbiyalaydi. Va o'sha depressiv onani bittasini qaraydi, nima deydi? Men sendan xafa bo'ldim deydi. Bolaga nimani o'rgatadi? Xafa bo'lishni o'rgatadi. Kim bola onasidan xafa bo'lsa 19 yoshida. Ey deydi. Bu nimaga erkak emas? Bu nimaga bir musulmon qiz emas? Mana xafa bo'lib yuribdi o'z onasidan deydi. A siz 3 yoshida men sendan ovqat yemasang xafa bo'laman deb qaganmi deysiz? Shu narsani o'rgatmaganmi deysiz? 5-sinf sinfda u maktabga xafa bo'lish uchun va boshqalarni xafa qilishlarini o'ziga singdirish uchun bormaganmi deb. Bolangiz 5-sinf sinfda ham, 6-sinf sinfda ham, 10-sinf sinfda ham maktabga o'zini xafa qildirish uchun bordi. Chunki siz unga xafa bo'lishni o'rgatdingiz. Buni otam depressiv tarbiya deb aytamiz. Ya'ni har bitta inson shakllanar ekan, uni ashu g'ishdi yoki depressiv g'isht, ya'ni xom g'ishda hali suv kelsa shunda ana qilib ketadi. Yoki mustahkam g'isht, ya'ni ona bolasiga xursand bo'lishni, hayotda bir voqea hodisa bo'lsa, buni tagida hikmat borligini, uni yaxshilik taraflarini ko'rsata olishni va ko'ra olishni o'rgatadiki, buni otasi sog'lom tarbiya deymiz. Sog'lom tarbiya ko'rgan bola depressiyaga tushmaydi deb ayta olmayman. Tushkunlikka tushishi mumkin, ammo chuqur depressiyaga tushmaydi. Menga ota-onalar telefon qiladi, meni bolamni tarbiyalab bering, yordam bering, juda qiynalyapman deydi. Keyin anaqa men aytaman, bola kimniki deyman. Hazillashyapsizmi, Zemis opa, meniki bola deydi. Demak, uni siz ishlab chiqargansiz. Demak, bu sizni brendingiz. Tushunmadim deydi. Yo'q, endi mana Nike bor, Adidas bor. Bu uni mahsuloti deyman. Sizni mahsulotingiz kim? Desam, nima demoqchisiz deysiz. Sizni mahsulotingiz mana shu depressiv bolangiz. Sizni mahsulotingiz mana shu o'qimayotgan, telefonda o'tirgan, depressiyaga tushib yig'layotgan, kimidir qidirib sevgiga mashg'ul bo'lgan, men ishla olmayman, kasalman yoki siz meni yaxshi boqmadingiz, yaxshi qaramadingiz, yaxshi qo'llab-quvvatlamadingiz deb sizga o'z talablarini berayotgan sizni farzandingiz bu sizni mahsulotingiz. Uni qo'shni emas, televideniya emas, boshqa emas, o'qituvchi emas. Faqat siz, siz va siz yasadingiz, bu sizni zavodingizda ishlab chiqarilgan mahsulot. Qanday o'zgartirish mumkin? Siz o'zgarasiz, bola o'zgaradi. 19 yoshda ham siz o'zgarasiz. Bolangiz 19 yoshda. Uni o'zgartirmoqchisiz. Uni o'zgartirish uchun siz o'zgarasiz, bola o'zgaradi. Qarang. Mana biz aytdikki, tarbiya dedik. Mana tarbiya dedik. Tarbiya nevrotik tarbiya bo'lishi mumkin. Ya'ni qo'rqituvchi. Nevrotik tarbiya bu qo'rqituvchi. Ya'ni bolani qo'rqitib katta qiladi. Qo'rq, dunyo yomon deydi. Dunyo yomon, dunyo xavfli, qo'rq dunyodan deydi. Mendan ham qo'rqib qolgin kerak bo'lsa deydi. Yoki ikkinchi tarbiya depressiv tarbiya. Depressiv tarbiya. Depressiv tarbiyada sen menga uncha kerak emassan. O'z dunyoga ham o'zi keraging yo'q.
Endi bola yalinchoq bo'ladi. Yo'q, men kerakman, kerakman. Endi mana shu bola o'smirlikka o'tdi. O'smirlikka o'tganda ikkita yo'l tanlaydi. Bittasi o'zidan voz kechadi. Men dedi, keling dedi, qulingiz bo'lay dedi. Dunyoga qul bo'lay dedi. Qulni ishlasa kelmaydigan odamman. Rahm qilinglar menga dedi. U noluvchi bo'ladi. Mana o'smir ikki xil bo'ladi. Noluvchi, noluvchi. O'qishni o'qiya olmayman, maktabga kira olmayman, institutga kira olmayman. Rahmlaring kelsin menga. Uncha qo'lingdan hamma narsa kelavermaydi. Yoki ikkinchi qo'rqituvchi bo'ladi. Institutga ham kiraman dedi. Agar mani dedi kimdir dedi, yolg'on gapirib dedi, o'limga kirmoqchi bo'lsa, uni ham yaqson qilaman dedi. Ya'ni qarang, agressiv. Mana bu noluvchi, bu qo'rqituvchi. Bu qo'rqituvchi. Qo'rqituvchi ko'proq agressiv bo'ladi. Endi mana shu o'smir dunyodagi hayotida bo'layotgan voqea hodisaga stressor javob beradi. Mana mana shu yerda stress paydo bo'ladi. Stress. Maytda ham bor stress, lekin mana shu yerda dunyoni sog'lom qabul qilmaydi, stress bilan qabul qiladi. Voy, yomon vaziyat bo'lyapti. Boshliq yomon qaror chiqardi. Vaziyat yomonlashyapti. Qo'rqadi yoki qo'rqitadi. Ya'ni men seni deydi hayotdagi meni hayotimda uchragan voqea hodisa, masalan, rasvoyin chiqaraman deydi-da, butun nafasi, butun idroki, butun energiyasi mana buni yo'q qilishga, yaxshi yashashga emas, mana buni yo'q qilishga. Endi bu burkimas burkin charchaydimi? Charchaganda o'z depressiyaga tushadi. Yoki o'z nevrozga tushadi. Qaysi nevrozdan kelgan bo'lsa, nevrozga tushadi, qaysi depressiyadan kelgan bo'lsa, depressiyaga tushadi. Endi buni ikkita yo'li bor. Bu 30 yoshda gapiryapman. Ikkita yo'li bor. Bu mana shu joyda o'rta yosh krizisi bo'ladi. Ya'ni o'ziga qaytadan baho beradi. Qachongacha nolaysan? Mana institutga kirding, qo'lingda diploming ham bor. Lekin hali ham nolayapsan. Sani yoshingdagilar unday, bunday. E o'ziga savol beraverib, beraverib, beraverib yo depressiyaga tushadi, yo nevrozga uchraydi-da, keyin o'zini tarbiyalamoqchi bo'lib qoladi. Tarbiyalaydi va tarbiyalagan paytda kimdir tarbiya. Endi ikkita yo'l bor. Bittasi o'zini tarbiyalaydi, bittasi kasallikni ro'kach qiladi. Mana shu kasallikni ro'kach qilishi, ya'ni men bitta o'zini hayotdagi erishmagan narsalaridan xafa bo'lib ko'rdi, anuni ayblab ko'rdi, erini ayblab ko'rdi, institut kamligini ayblab ko'rdi, u olgan mutaxassislik yaxshi emasligini ayblab ko'rdi, o'qituvchilar yaxshi tushuntirmaganini ayblab ko'rdi-da, oxir oqibat yo'q, men o'zimni qayta tarbiyalayman dedi. Yo'q, boshqatdan boshlayman o'zimni. Mana bu sog'lom hayotga kiradi. Endi mana bu esa yo'q kasallikni tanlasa, yo'q men o'zim ojizman. O'zim maktabda ham miyam yarimta edi. Jiddi tez eslay olmasdim. O'sha paytda ham men tez-tez kasal bo'lib turardim. Endi bu kasallik yo'lini tanlaydi. Va Chicago yettiligi degan atama bor. Bu Amerikaning Chicago shahrida butun dunyo olimlari yig'ilgan holatda o'sha kongress konferensiyada ishlab chiqarilgan Chicago yettiligi 7 ta psixosomatik kasalliklarni o'z ichiga oladi. Birinchisi oshqozon va 12 barmoq ichak kasalligi. Ikkinchisi bronxial astma. Uchinchisi qandli diabet, semizlik va rak kasalligi. To'rtinchisi yurak ishemik kasalliklari va qon bosimi kasalligi. Undan keyingisi reumatoid artrit, undan keyingisi nospesifik yara kasalligi. Va yana bitta kasallik bor, bu ham psixosomatik kasalliklarga kiradi. Bu kasallikning nomi neyrodermatitlar, ya'ni yillar mobaynida tuzalmaydigan teri yara kasalliklar. Mana shu 7 ta kasalliklarni boshi ham, oxiri ham mana mana shu yerdan boshlangan. Shuning uchun bizda bag'ri butun, u nimaga yaxshi desa, uni bag'ri butun deyishadi. Nimaga bag'ri butun? Nima u? U mehrga to'ygan. U inson ham otali, ham onali, ya'ni uning ichida yarimtalik yo'q. U inson hayotda erishgan narsalardan quvonch topa oladi. Kam demaydi, ko'p demaydi, lekin o'shani lazzatga aylantira oladi. Va biz bolalarimizda o'sha amallarga, hayotdan zavq topish amaliga, bor imkoniyatidan massa qilib foydalanish amaliga o'rgatar ekanmiz, bularda bu kasalliklar bo'lmaydi.
bu psixologiya tilida neyrolingvistik dasturlash metodi deyiladi. Ya'ni o'z farzandingizni miyasini bir narsaga dasturlaysiz-da. Bir kuni bitta joyda o'tirgan edim, bir men tanishim, "Meni bolam ishlayapti, uncha ham yaxshi" dedim. Desam, "Ishlasin, qattiq nima? Og'ir mehnat qilsin-ki, yaxshi hayotni qadriga yetsin" dedi. Kim aytdim, "Nimaga og'ir mehnat qilish kerak" dedi. "Nimaga u mehnat qilish kerak, to'g'ri. Nimaga u qaqshatqich, qonni och, qo'li qavargan, azoblangan mehnat qilish kerakki, ertangi kunda qadriga yetish uchun? Nimaga ertangi kunda shunday osonlikcha qadriga yetib bo'lmaydimi? Nimaga Arabiston qisqa 40 yil davomida juda katta imkoniyatga erishdi? Nimaga Amerika 2000 yillik tarixga ega bo'lmagan, uyoqdan, buyoqdan kelib qolgan bir millat emas, bir yig'ma odamlar bir-biri bilan til topishib, azobli mehnat emas, hamma narsa oson yo'li bilan, chiroyli yo'llar, chiroyli binolar, chiroyli o'qishlar, chiroyli texnikalar yarata oldi. Nimaga? Balki mana shu psixologiyadan voz kechishimiz kerakdir. Sen hayotda qiyin bo'ladi, turmushga borgan joyingda qiyin bo'ladi. Qiyin narsani rosa tushunursang, yaxshi narsaning qadriga yetasan, yo'q. Sen qiyin narsani tushunursang, tushungan narsangni ichida yashaysan. Bizning xalqimiz tayyor bu narsalarga. Faqat uni yetkizib berib, masalan, mendan eshitishdi, "Zemiz opa, siz shunaqa chiroyli tushuntirib berdingizki, men shuni qabul qildim. Shu bo'yicha yashashni boshladim, fikrim o'zgartirdim." Bo'ldi. Dunyo o'zgarish uchun fikr o'zgarishi kerak. Fikr o'zgaradiki, inson sog'lom fikrlay boshlaydi. Bir kuni bir oldimga bir qiz keldi-da, sal noto'g'ri ishlar, noto'g'ri yo'llar, noto'g'ri vaziyatlar bo'lgan. Men uni shunday bag'rimga bosdim. "Mani itarib yubordi. Zemin sopa" dedi, "Mendan jirkanmaysizmi?" "Yo'q" dedi. "Yo'q, men sendan jirkanmayman." "Bu seni hayot yo'ling. Bu sani taqdiring. Yomon o'g'ri borki, biz to'g'rini qadriga yetamiz. Ayting, bironta o'g'ri yo'q. Qanaqa to'g'rini ajratasiz? Ayting, bironta o'qimagan yo'q. Qanaqa qilib olimni tushuna olasiz siz?" Ya'ni hayotda shunaqa voqea hodisalar borki, biz uchun ular kuch beradi. Ya'ni shunaqa bo'lib qolmaslik uchun o'shalar hayotda bir qismi bo'lishga majbur. Shu narsalarga xizmat qilib bizga ko'zimizni ochishga shular yollangan Alloh tarafidan. Mana qarang. Negativ fikr. Aytaylik, shu o'g'rini ko'rdingiz. Toping pozitiv tarafini. "A majbur" dedingizmi? Yo'q. Siz mana shu o'g'rini ko'rdingiz-da, nafrat ichingizga to'ldi. Negativ fikrlar, men baraka top, bir yaxshi tarafini top. Qanaqa qilib yaxshi tarafini topsangiz, nima, undan g'azab qilasiz, ayting. Endi u bilan birlashib ketishga majbur bo'lib qolasiz, uni yaxshi tarafini topsangiz. Endi sizga kimdir gul berdi. Siz pozitiv fikrladingiz. "Ha, voy, uncha ham yaxshi, uncha ham meni hurmat qildi" dedingiz. Yo'qni ayb toping. Topolmaysiz. Ya'ni negativ fikr ham, pozitiv fikr ham aslida fakt. Fakt. Faqat faktni asosida mana shularga baho berib tafakkur qilasiz ekanki, siz sog'lom fikrlaysiz. Ya'ni bizani musulmon psixologiyasini asosi tafakkurga asoslangan. Negativga qaraymiz-da, unga insof tilaymiz, iymon tilaymiz. Shu holatidan chiqib ketish uchun o'zimizdan qo'limizdan kelguncha bo'lgan narsani yoki uyda, yoki yo'lda, yoki cho'lda bajarishga harakat qilamiz. Ammo negativni endi uyga olib ketmadik. Uyga borib haligini "Sen yomonsan, nafratlanaman sandan." Bolalarimizga qaratib, "Ana qara, sen shunday bo'lma." Bu noto'g'ri yo'l. Ya'ni jamiyat urushga to'lib ketadi. Biz faqatgina u insonlar rehabilitatsiya qilsak, u insonlarga o'sha to'g'rilikni hayotda kamayishiga xizmat qilish sizdan boshlanadi. Siz ularga qarab janjallashishga kirib ketmang. Va sog'lom fikrlaysiz shunda. Va u inson ham
sizni sog'lom fikringizdan sog'lom fikrlashni boshlaydi. Va agar unda psixiatrik muammo bo'lmasa, agar unda fikrlash tizimida muammo bo'lmasa. Va amerikalik olimlar eng to'g'ri fikrlash musulmon dinida ekanligini. Endi budizm dini qanaqa? Budizm dinida mana shuni qabul qil deydi. Mana shuni qabul qilgin deydi. Endi qabul qildingiz, buni qabul qildingiz. Aytdingizki, ha, bu iloj yo'q ekan, o'g'ri ekan. Nima bo'libdi shunga? Qabul qilganingizda aniyada, maniyada ko'payib ketdi ular. Mana qabul qildingiz, bu budizm dinini asosi. A musulmon dinini asosi. O'sha haqda sog'lom fikrlab, sog'lom qaror chiqarib, sog'lom yashash. Sog'lom yashash. Bu mani fikrim emas. Bu amerikalik psixologlarni dunyodagi nechta fikrlash tizimi borki, ularga qarab, ularni bergan analitik, tahliliy, mantiqiy xulosasi bu. Ya'ni inson sog'lom fikrlar ekan, sog'lom yashaydi.